Azizlar, siz o'zbek tilida yayınlanadigan Somon yo'li barnomasiga yana bir bor xush kelibsiz. Oldingi barnomamizda siz tomoshachilarga o'zbek adabiyotining porloq namoyandalaridan 13 asrning 2 yarimi va 14 asr boshlarida yashab ijod etgan Pahlavon Mahmudning ijtimoiy, madaniy va siyosiy faoliyatlari haqida ma'lumot bergan edik. Oldingi va'damizga binoan mazkur qahramon borasida tayyorlangan lavhaning 2 qismini ko'rsatuvga qo'yamiz. Marhamat, tomosha qiling. Mahmud Riyoyvalining pahlavonlik shuhrati sharq xalqlari orasida keng tarqalgan. Shuning uchun u haqda ko'p rivoyatlar to'plangan. Manoqiblardan birida uning Hindistonga safari bilan bog'liq rivoyat keltiriladi. U Hind podshosining taklifiga ko'ra kurash tushish uchun shu yurtga boradi. Kurash tushishdan oldin odatiga ko'ra qabristonga ziyoratga boradi. Bu yerda Hind polvoni onasining o'g'lining mag'lub bo'lmasligini istab yaratganga iltijo qilayotganini eshitib, uning o'g'lini yiqitmaslikka va'da beradi. Va'dasiga muvofiq uni yiqitmaydi. Banogoh shu yurtda boshlangan urushda Pahlavon Mahmud hindlar tomonida turib jang qiladi. Qahramonliklar ko'rsatadi. Hind podshosi Ray Rapoy Chonani o'limdan qutqarib qoladi. Pahlavonlar o'rtasidagi musobaqadan xabar topgan Chona ularni qaytadan kurash maydoniga chorlaydi. Pahlavon Mahmud haqiqiy kurashda uni yiqitadi. Podshoh Pahlavon Mahmudning mardligiga dam berib, tila tilagingni deydi. Hazrati Pahlavon podshodan boylik emas, bir paytlari Hindistonga bandi tarzda olib kelingan yurtdoshlarini ozod etishni iltimos qiladi. Podshoh uni sinash maqsadida bir mol terisi doirasiga sig'uncha odamni ozod qilishga va'da beradi. Shunda Mahmud Priyoyvali hunarmandlik san'atini ishga solib, mol terisidan katta doira hosil qiladi va bu doiraga hamma yurtdoshlarini sig'diradi. Hind podshosi Pahlavon Mahmudning mardligiga, yurtiga, xalqiga muhabbatiga, insoniy yetukligiga, olijanobligiga dam beradi. Uni vatandoshlari bilan yurtiga jo'natadi. Bu rivoyatda Pahlavon Mahmudga xos barcha xislatlar, polvonlarga xos olijanoblik, boshqa xalqlarga nisbatan hurmat, ehtirom, adolat tantanasi uchun kurash, o'z yurtiga, xalqiga sadoqat, hunarmandchilik sohasidagi yetuklik, insoniylik fazilatlari to'la namoyon bo'lgan. Shuning uchun ham ushbu voqealar asosida noma'lum musavvirning yuqoridagi kabi g'aroyib miniatyurasi yaratilgan bo'lsa ajab emas. Mahmud Priyoyvali hayotda nafaqat pahlavon, yetuk hunarmand, olijanob inson, balki ulug' mutafakkir shoir sifatida ham shuhrat qozongan. Undan 500 dan ortiq ruboiylar, Kanzul Haqoiq deb nomlangan masnaviyda bitilgan asar, fardlar, g'azallar meros qolgan. Bu merosning oz qismi 300 dan oshiq ruboiylar bugungi kungacha yetib kelgan xolos. Ammo bu ruboiylarda shoirning yuksak badiiyati, falsafiy mushohadalarining teranligi, hayotni chuqur idrok qilishi, so'zga hassosligi yaqqol sezilib turadi. U 4 misradan iborat kichik janrda qalbidagi yuksak tuyg'ularni, tafakkurni yorqin namoyon etadi. Tuproqni vatan tutguvchi bir er menman. O'lmak nima, bilmay o'kragan sher menman. 100 yil yashabon bo'lsa-da boshim osmon, yer menman, yer menman, yer menman.
Ma'lumki, riboyi janrning yuksak namunalari sharq adabiyotida Umar Xayyom ijodida ko'zga tashlanadi. Shoir asarlarida bashariyat va koinot, olam evrilishlari, dunyo sir-sinoatlari, ishq istiroblari, hayot sharobidan lazzatlanish, insonga muhabbat tuyg'ulari ulug'lanadi. Shu tariqa riboyatda xayyomona ruh paydo bo'lgan. Mana shu ruhni sharq adabiyotida muvaffaqiyatli davom ettirgan Pahlavon Mahmud bo'ldi. Gurkiragan olov dilim yo'ldoshi, to'lqin urgan daryo ko'zlarim yoshi, ko'zagarlar yasagan har ko'za ko'hna do'stlar xoki, qo'li yo boshi. Shoirning mana shunday go'zal falsafiy asarlari barcha davrlarda ijodkorlar tomonidan yuksak baholangan. Alisher Navoiy Nasoimul Muhabbat asarida Pahlavon Mahmud Xivaqdan kurashchilikda azim shuhrat topdi. Shoirlik ilmidan xo'p erkan, nazm bitar erkan desa, Lutf Alibek Ozar Otashkada Ozariy tazkirasida ismi Pahlavon Mahmud Priyoyvali laqabi bilan shuhrat topgan. Pahlavonlikda o'z asrining yagonasi bo'lgan. She'riyatda qudratli Kanzul Haqoiq nomli masnaviysi bor. Keyingi vaqtlarda tasavvuf mavzuida yozgan riboylari nihoyatda yaxshi chiqqan deb yozadi. Majolisul Ushoq tazkirasida shoirning jangavor ruhdagi qit'oli taxallusi bilan asarlar yozgani e'tirof etiladi. Bularning bari shoirning adabiyotimiz uchun o'lmas ma'naviy meros qoldirganini ko'rsatadi.